Qani, qani. Qani. Yuqoriga chopaverasizlar, yuqoriga. Ana to'y keldi, qani to'y. Ana Rustam bobo, g'alaba kim? Omonlarni bersin. Ana navbatdagi marra 500 ming. Bir zarga 100 ming so'm bilan borasiz, bir gram 200 ming so'm bilan qaytasiz. Omon bo'lsin, Vodiy Andijon Shavkat akamizning Ravuz nomodlari bilan. Omon bo'lsin, Rustam polvon, Azbek polvon, chalkashtirlaringizda Azbek polvon, bitta qarsanglar bormi? Omon bo'lsin, pastki marramizga, qo'shimcha marramizga 200 ming so'mga, 200 ming so'mga Jizzax Uchtepa Eshim polvon nabirasi O'tkir polvon, bizni do'stimiz O'tkir polvon tashladi qo'shimcha marramiz 200.